Kamolxo'ja, Komo polvon, Toshkent. Mana kelyapti yuqoriga qarab To'ytepa Bobosh akamizning Qiran Qashqa nomlari bilan Kamolxo'ja polvon. Avtomobil Jendrus 50 million so'mga. Ana Koma. Ana qani qani kirdi ichkariga Koma. Dilmurod aka. Ana hisob. Navbatdagi 11-marra borasiz 3 ta tuya. Qaydasiz 9 ta tuya ko'pkarimizning 11-marra solimlari davom etadi. Toshkent To'ytepa Bobosh akamizning Qiran Qashqa nomlari bilan Qudrat Xo'ja polvon o'g'li ko'pkari qilarining farzandi Kamol Xo'ja. Qarsak bor muxlislar. Qarsak olqishlar. Avtomobil Gentra usti 50 million so'm. Mana Koma 5 pachka pul, avtomobil, tabrik. Tabriklaymiz.